Asya Indoneziya davlatlarida musulmonlarning musulmon bo'lib paydo bo'lishiga sabab ham azizlar islom dini yoyilishiga arablarning savdogarlaridan ular bir urush janjal bilan emas. Tarixini o'rganilganda o'sha kemalarda ular u yerga savdogarchilikka borardilar. Bu o'sha yerda savdo sotiqlar qilar edi va savdolarni halol qilardi arablar musulmonlar. Mana bu narsani kamchiligi bo'lsa kamchiligi bor deb sotib, tarozidan xiyonat qilmas. Mana shu holatlarda bo'lganligi uchun ham ular qanaqa xalq ekan, olib kelgan molini kamchiligini ham aytar ekan, tarozidan urmas ekan, yolg'on gapirmas ekan. Kim bular deganda bular o'sha musulmonlar, islom dini vakillari degandan keyin ular musulmonlarga nisbatan mehr oqibati uyg'onib, dinni qabul qilishdi. Kuchayib hozirgi kunda eng namozxoni ko'p ibodatli ko'p xalqqa aylandilar. Butun dunyo ulamolar kengashining raisi bo'lgan Yusuf Qardaviy janoblariga o'sha fazoiy televizorda ko'rsatadigan bir dastur programmada savol javob qilayotganda bir kishi savol berdi. Yusuf Qardaviyga qarab aytdiki, men dedilar, musulmonlar yashamaydigan bir o'sha g'arb Yevropa davlatida yashayman. Mana shu joyda savdo sotiq qilayotganimda musulmonlarga qiladigan muomalani qilishim kerakmi yoki ularga boshqacharoq qilsam bo'laveradimi? Ya'ni bular musulmon emas u. Tarozini urib qo'ysam, ko'proq aldab qo'ysa va hokazo degan edilar. O'sha shayx janoblari javob bera aytdilarki, siz musulmonlarning ichida yashayotgan endi shu narsaga amal qilishlikning bir marta misolan vojib deb hisoblansa, farz deb bo'lsa, bu yerda mas'uliyating 10 marta ortadi dedi. Chunki seni har bir qilayotgan kamchiliging orqingda turgan millatlab musulmonning nomidan bo'ladi. Sen o şerdeki hareketin bilen Müslümanlar da hunik korsetesin. Şunun için senge buna hukuk verilmedi de cevap verdi. Hazır bazen eşit kalemiz o şer Asya'ya yük çıkarıyorkenler yörge bargende yendi ular orası tarazdan orası koysizden bulur adı aldak koysizden bulur adı. Bu gap ne doğru gap. Bu dinde Müslümanda hunik korsetesin. İslam'a nisbeten hunik, milletki nisbeten ulardı gazap uyuyorlar. Belki aksinçe kayırda buluştun katî nazar Allah korup durgenliğini kıs kılıp halal, pak koyup yürüledigen bulsa ana şunda hakiki özümüzü Müslüman cemiyetinde bir vakili olarak kursatken buramız. Şunun bilen bir gelikte Allah Ta'ala bütün dünyada hammaga mehri molligini his qilar ekanmiz. Biz özümüzü mehir akıbetli kılıp, çırali kılıp alıp varsak inşallah yine de Müslümanlarını çırali kılsınız. Aylana kandayı kılsak bahli kılamız iken deyip oylanıp kaladı. Hazır ki kunda oilaning mustahkam bo'lishligi, oilaning baxtli bo'lishligi uchun ko'rsatmalar ko'payib ketdi. Oldinlari ilmlar, dunyoviy ilm egallaydiganlar ichida alohida oila uchun ajratiladigan bir ilm bo'limi, bir fasli bo'lmagan. Ko'proq oila bilan o'sha ruhshunoslar, hozirgi tilda psixologlar shug'ullanar edi. Hozir alohida oila shunos degan bir bo'limni ham chiqardi. Oila shunoslar chiqyapti, psixologlar gapiryapti. Hamma gapiryapti. Tashvish. Butun dunyoda tashvish. Nima qilsak-ki, oilaning muqaddasligi. Mana bir narsaki qanchalik darajada inson oilani muhofaza qilaman deb faqat o'zini aqligagina tayanib qoladigan bo'lsa, bu baxt keltirmasligining nishonasi. Kuni kecha yana bitta o'sha dunyoga jar solayotgan madaniyati bilan biz eng madaniyatlimiz, eng ilmlimiz deyotgan mamlakatlardan birida bir jinsli odamlarning nikohiga ruxsat bo'ldi. Hozir bunaqa narsa ko'payib qoldi, ko'pinglar ko'ryapsizlar matbuotda boshqalar. Buni aytayotgan odam u ham o'zicha aqlli, lekin aql doim shariatga tobe bo'lsagina, Allohning hukmi bilangina ishlasa inshaalloh bu odamlarni baxtiga sazovor bo'ladi. Biz musulmonlar hech ham boshimizni qotirib qanday qilsak ekan, nima qilsak ekan deyishlikka o'rin qolmagan muhtaram kitoblarimizni muhtaram ustozlar hammasiga javoblarni bergan. Shariatimiz to'la javob bor. Faqatgina mana shu narsani biz o'qib, o'rganib, hayotga tatbiq qilishimiz kerak. Mana kutubxonamda bir kitob anchadan beri turar edi.
kullardan bir günü ko'zim tushib mana shu kitobni hech ochmabman dedimda. Bir ozgina joylarini o'qib aynan mana shu undan 1-2-3 yil burun bo'lgan edi bu voqea. Oilaga taalluqli bo'lgan joyini ochib o'qiyotgan edim. Bir narsani ko'zim tushdi. Bir hikoya, rivoyat keltirdi. O'sha qadimda Marum degan shaharning qozisining uyida bo'lgan bir voqeani muallif musallif yozibdilar. Marufda yaşayan kazılardan birileri farzantiga aile kurdurmakçı olup bir neşte adamlardan maslahat soradı. Kimli kelin kılıçlı, kimli kuyu kılıçlı hakkında nasihatler aldı. Hammadan sorab kelip, ahire özünün bir deval koşnisi mecusi iken mana şu mecusiden ham bir soruyu koşnilik hakkı var, hayatı uzun ko'p tajribasi bor deb ana o'sha majusiyni chaqirib, kimni kelin qilay, kimni kuyov qilay degan ma'nodagi savollarni ham beribdi. Yashirmayman azizlar, hali aytib o'tganimdek, ba'zan shoshilamiz ekan. Mana shu joyiga kelganda, men birinchi marta shu yerni o'qiganda kitobni berkitdim. Biroz xafa bo'lgan bo'ldim. Majusiydan ham maslahat oladim. Shuncha maslahat turib, hadislar turib, endi majusiydim maslahatini ham kitobga yozilib o'rgan ekanda deb kitobimni yopib qo'yib qo'ydim. Oradan bir necha kun o'tib, yana kutubxonamda o'tirib o'sha kitobga ko'zim tushdi. Biroz insofga keldim, uyaldim, chunki u kitobni yozgan zot mendan birinchi asr oldin yashagan buyuk olim bo'lsa, men endigina ikkita kitobni ko'rgan talaba bo'lib turib, katta bir olimni muhokama qildim. Dedimda istiğfor aytdi. Qilgan ishimdan o'zim uyaldim. Kitobni olib, o'sha o'qigan joyimni davomini o'qidim u. Kechagi kunda o'sha kitobni yopib qo'yganimdan ming afsuslandim. Chunki voqeani oxirigacha o'qimagan edim. Voqeani davomi bunday bo'lgan ekan. Marumning qozisi o'sha majusiyni chaqirib, ko'pchilikdan nasihat so'radim. Sizdan ham nasihat so'rayapman. Nima deysiz deganda qo'shnisi hayron bo'lib, siz o'zingiz qozi bo'lsangiz, odamlarga fatvo aytsangiz, men esa bir majusiy bo'lsam, musulmon bo'lmasam, mendan nimaga so'rayapsiz? Sen qo'shnisan, qolaversa hayotiy tajribang bor. Sen ham aytchi, men o'sha shariatga to'g'ri kelsa olaman. Shundaymi debdi. Ha shunday, unda eshitdik. Rumliklarning rahbari Qaysar. Rumliklarni rahbari raisi Rum Qaysar doimo birortasiga uylanadigan bo'lsa, faqatgina boylikni topib, badavlatlarini o'ziga juftda halollikka ravo ko'rgan. Bizning raisimiz raisuna Kisro, majusiylarning raisi rahbari Kisro bo'lgan. Bu Kisro faqatgina chiroyligini, go'zalliklarini o'ziga juftda halollikka tanlagan. Raisukum Muhammad sallallohu alayhi vasallam. Sizlarning raisingiz, rahbaringiz Muhammad alayhi salom faqat diyonatligini tanlagan. Shu uchalasidan qaysinisini o'zing rahbaring deb bilsang, shuni aytganini qilaverasan dedi. Dar haqiqat. Biz faqatgina boyligini hisobga olib, qaysarning orqasidan yuruvchimizmi? Yoki go'zal qaddi qomatini o'ylab, Kisroning orqasidan yuruvchimizmi? Biz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummati o'laroq u zotga muhabbat qilgan, u zotning sunnatlariga ergashgan ekanmiz. Dar haqiqat u zot bizlarga nasihat qildilar, o'rgatdilar, ta'lim berdilar diyonatlikni ixtiyor qilishlikka. Chunki dunyoda hamma narsa zavolga uchraydi. Aytaylik, faqatgina qaddi-qomati, chiroyliligini hisobga olsa, bir kun u ketadi. Qaddi-qomat bukiladi, yuz xunuklashadi, tirish tushadi, qora sochlarga oq oralaydi. Boylik, nasab qizning o'zida qoladi otasinikida. Ammo boylik ham ishlangan sari kamayib boraveradigan narsa. Yo'qolib boradi. Ammo yillar davomida harakat qilib tursak ko'payadigan, qancha ko'p ishlatsa shuncha ziyoda bo'ladigan narsa bu diyonat. Shuning uchun ham diyonatligini ixtiyor qilingan, diyonat bilan baxtli bo'lishlikka harakat bo'lgan
Bu çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam. Aile, azizler, bu Allah tomonidan bizge berilgen bir omonat. Cüfte halallarımız bizge berilgen nafaqat kine bir aytaylik bizning ko'zimizga parda, nafsimizga rohat, hayotimizni farog'at qilishlikka sababchi, balki omonat ham. Ayol bizga omonat. Omonat olarak qabul qilishimiz kerak va shunga yarasha muomala qilishlikni ham o'rganishligimiz kerak. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ayollariga qilganidek munosabatni o'rganishimiz kerak. Oyisha onamiz aytadilarki, فسبقت انا ورسول الله صلى الله عليه وسلم فسبقته فلبثنا حتى اذا ارحقني اللحم سبقني فسبقني فقال سابقني فسبقني فقال هذه بتلك رواه امام ابو داود وامام احمد پیغمبرمز عليه السلام bir g'azotdan qaytayotdilar sahobalar bilan birga edilar oyisha onamiz ham yonlari dedi Ayşe anamıza aytib beryaptılar bu hadisini. Bir joyga kelganda Resulümüz aleyhisselam sahabelerine karab, sizler ketoriyeler, arkaylarga karamiyeler dedi de ularını yuborvardılar. Ayşe anamızla birge kaldılar. Ayşe anamız hayran. Neme onu dekli yaptılar. Nege Resulümüz aleyhisselam hemen yuborvarı bizi piyade yayıp kaldık. İkelelere ketiyetken de sekin Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam Ayşe anamızla aldılar. Gelip yuguruş musabakasını kımayınız mı dediler. İkalamız bir yugurışı musabaka kımayız mı? Degenleri de Ayşe anamız ettiler ki hop dedim musabaka kıldık. Men Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'dan uzup gittim dediler. Oradan bir kançı müddet tutup ben dedi biraz göç aldım, semirip kaldım. Yine şuna kahalat bulup yine musabaka kıldık. Bu sefer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yutup koydular. Ötüp gittiler de menge karab. Ötken gibi ben birge bir bulduk deyip koydular dedi. Nima uchun bu hadis kelyapti azizlar? Nega bu hozirgacha aytilyapti? Payg'ambarimiz alayhi salot va salam payg'ambar edilar. U zotni oldilariga shunaqa katta bir vazifa qo'yilgan ediki, Allohni bir u borligini bildirish, vahdoniyat dinini yoyish, insonlarga Allohni tanitishlik vazifasi, risolat vazifasi yuklatilgan payg'ambarlik vazifasi. Bu og'ir vazifa. Shuning bilan birga o'sha yashayotgan jamiyatini bir davlat rahbari o'laroq ummatini, o'zini, xalqini ichki va dushmanlardan himoya qilishlik tashvishida edilar. Ham payg'ambarlik vazifasi, ham ummatni dushmanlardan himoya qilishlik mas'uliyati, ham din, ham siyosat, ham riyozat, ham o'zlarini ibodatlari, hamma ishlaridan ortinib o'zini jufta halolini ko'nglini olishlikka ham e'tibor qaratdilar. Biz ba'zan dunyo ishlari bilan bahona qilib qolamiz. Ozgina agar ayolimiz bizdan e'tibor qaratsa, so'raydigan bo'lsa, biz birinchi aytadigan gapimiz bor. Hammamiz aytamizki, "Men seni boqayman, seni ko'nglingga qarayman" deymiz. Ertaman ishlasam, u qilsam, bu qilsam qanday qilay degan gaplarni aytamiz. Lekin bizni xizmatimiz oldida Rasulimiz alayhissalotu vasallamning holatlarini solishtiradigan bo'lsak biz uyalishimiz kerak. Mana shuncha tashvishlari bilan ayolini ko'nglini olyapti chunki Oyisha onamiz yosh edilar. Mana shunga yarasha ko'ngillarini ochishliklari kerak. Shu nuqtai nazardan oilamizga yaxshi bir havo berishni ham o'rganishimiz kerak. Oilamiz bilan chiroyli yashashlik, madaniyat ila yashashlikni o'rganishimiz kerakki, azizlar, bu musulmon mu'mina bo'lgan ayolimiz bizga o'xshagan, sizga o'xshagan, doimiy namozda turgan, qoyim bo'lib turgan, ibodatli bo'lib turgan, taqvoli bo'lib turgan inson bilan yashayotganidan mamnun bo'lsin. Bekorom namozxon bilan yashayapman deyishlikdan Alloh saqlasin. Shunday bir muhit yaratib beraylikki, u ayolimiz bir taqvoli erkak bilan birga yashayotganligi uchun Allohga shukrona aytsin. Buning uchun ham oiladagi farog'at qasrini qurishlik, ularni halol ta'minlashlik va albatta ularga chiroyli muomala qilishlikni ham yo'lga qo'yishimiz kerak.